Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun qon tomirlarini tozalaymiz. Bugungi video lavhamizda qon tomirlaridagi turli xil shlaklar, chiqitlar va yog'larni erituvchi ajoyib 3 malhamni taqdim etamiz. Eng qizig'i, bu malhamlar organizmga foydaliligi bilan ozishga ham yordam beradi. Demak, birinchi malhamni tayyorlash uchun 1 choy qoshiq limon sharbati, 1 choy qoshiq asal va 1 choy qoshiq kungaboqar moyini yaxshilab aralashtiring. 10 kun davomida 1 choy qoshiqdan iching. Albatta och qoringa. Ikkinchi malhamimiz. 1 choy qoshiqdan asal va limon sharbatini 3 stakan qaynatilgan iliq suv bilan aralashtiring. 10 kun davomida yotishdan oldin yarim stakandan iching. 3-chi malhamimiz. 2ta o'rtacha limonni go'sht maydalagichdan o'tkazing. 2 osh qoshiq asal qo'shing va aralashtiring. Shisha idishga solib, xona haroratida 1 kun saqlang. Ovqatdan oldin kuniga 2-3 choy qoshiqdan ichishingiz mumkin. Ushbu malhamimiz immunitetni ham ko'taradi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir ajoyib foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.